Assalomu alaykum qadrdonlarim, yaxshimisizlar? Tanjoningizlar sog'mi? Bu kech bugunni qayerga ekan deyishlaringiz mumkin. Bilasizlar, bundan 2 kun 3 kun avval xo'jayinimda viliklari yo'qolib qolganida juda sizni halol pullaringizga olingan vilik edi. Xullas, bir zikkiga telefon qilganidik. Ash Qarshi tumani jinoyat qidiruviga bergandik. Mana bugun oradan 3-chi kun o'tdi. Velikimizni topib berishdi. Tezkor jinoyat qidiruv bo'limi bolalariga katta rahmat aytaman. Nima desam, unvonlar bundan ham yuqori bo'lsin. Katta rahmat. Yo, balki nimaga bu naqalar maqtayapsan deyishlaringiz mumkin. Yo, unaqa tana toshlar otmanglar azizlarim. Biz borini boricha ko'rsatamiz. Bizni og'irimizni yengil qilib berdi. Rohi bo'rlar uzoq bo'lsin. Hozir sizga vilikimizni ko'rsataman. Hozir shu jinoyat qidiruvda yonida turib video qilyapman. Katta rahmat. Bu hech qanaqa zakasi emas. Bu o'zimni rahmat nomamdi, bilasizlar. Katta rahmat sizlarga ham. Qo'llab turganingiz uchun hozir vilikimizni ko'rsataman. Mana xo'jayinimning ikki ayolining Nexia'sini Nexia'ga yuklab oldik azizlarim. Xudo xolasa uyga qarab ayon qo'llab turinglar. Rahmat yana bir marta. Shu Qarshi tumanini jinoyat qidiruvi bolalariga tezkor harakati uchun.